Ketdi. Ha, ko'rsat. Sekin o'ziga qilyapti. 8 oy kutib poylangan. Sigir umri o'tib qolgan. Sababi sigir mana endometrit. Sigirni bachadonda yallig'lanish bor. Xo'sh. Sal buyog'i burgin uka. Uka, sigiringiz qisir. Ha, qisir qolish sababi necha marta qayta-qayta qo'yganmi deyman urug'i. 3 marta qo'yilgan. Ha, u bir martasida qochmadimi, o'shani tekshirtirish kerak-da shunda. Sigirning umri o'tmas edi. Sigir endometrit bo'lgan, bachadon yallig'lanishi bo'lgan. Mana yallig'langani. Mana bachadonda yiring bor, yallig'lanish bor.